Assalomu alaykum. Bugun browser dunyodagi eng minimal, ya'ni minimalizm ko'rinishiga ega bo'lgan browser haqida gapirishamiz. Biz Chrome, Firefox, Opera shunga o'xshagan browserlarda ishlatib o'rganib qolganmiz. Linuxda o'tirgan, Windowsda o'tirgan, MacOSda o'tirganlar hammasi biladi buni. Ko'p browserda o'tiradiganlar, ertalabdan kechgacha internetda o'tiradiganlar. Bugun ajoyib bir browserni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Bu browserni ismi Surf bo'ladi. Shuni saytiga kiraman, sразу nima qo'yib qo'yaylik. Surf. Mana bu o'zining ofitsialning sayti, bitta faqat browser emas, hozir Surf bo'limida turibdi. Yana boshqa programmalar ham bor bu nimani. Unaqada boshladik. Surf haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni ma'lumot demoqchi bo'lganim, ishlatish bo'yicha, qanaqa ustanovka qilish bo'yicha va o'chirish bo'yicha. Asosiy chuqur kirmayman. Men browserda hozir qanaqa ustanovka qilishlikni ko'rsatmoqchiman. Bu Chrome turgan paytda yoki Firefox, Opera turgan paytda bu browserda nima kerak bor deydiganlar uchun, bu minimalizmni yaxshi ko'radiganlar uchun mos keladi o'ylayman. Hozir ko'rasizlar qanaqaligini. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz terminalni ochaman. Terminalni ochib, ustanovka qilishni ko'rsataman. Linuxda ishlatganlar biladi, hammasi qanaqa ustanovka qilishdi. Install Surf. Mana bunday holatda ustanovka bo'ladi. Ko'rib turibsizlar va enter deb bosaman. Password, ya'ni parol so'rayapti. Yes no nimasi chiqdi? Yeni yoki nini bosing deyapti. Yeni bosamiz, davom ettiradi. Ustanovka tugadi. Endi browserni ishga tushirishlik qana bo'ladi? Browserni ishga tushirishlik mana bunday bo'ladi. Programmani ismi, ya'ni browserni ismi Surf yoziladi. biror bir saytni yozasizlar. Men Bing saytini, Microsoft Bing saytini yozdim va enter tugmasini bosamiz. Saytimiz ochildi. Mana bunday ko'rinishda ochiladi bu browser. Bir narsaga e'tibor beringlar, sizlar men ikkita ochgan oynayimda, ya'ni bittasi browser, bittasi terminalda, mana yerda o'ng tarafda panel ustidagi panel yo'q, bunda ham yo'q, bunda ham yo'q. Bu hayron bo'ladigan narsa emas, men o'zim olib tashlaganman. Klaviatura bilan ishlashni yaxshi ko'raman ba'zida. O yuzdan, ya'ni olib tashlaganman. Sizlarda tepada X, maximize, minimize turishligi mumkin, mana yerda haligi kattalashtirish, kichkinalashtirish. Men o'zim klaviaturada bemalol kattalashtirib, kichkina qilib nima qilaman. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bu browser mana bunday browser. Endi chiqitamiz, terminalga qaytamanda Ctrl C bosamiz va tozalaymiz. Ozgina tushuncha bermoqchiman. Mana bu men kodini yozamiz, terminaldagi o'zining nimasi va Surf ismini, ya'ni browser ismini yozamiz. Bizga browser haqida ozgina ma'lumot beradi. Men o'ng tarafga olay, yana terminal açıp chat tarafga olaman. Ko'rsatishlik uchun. Chat tarafda ko'rgan nimalaring shu Surf bo'yicha instruksiya ishlatish qo'llanmasi. Bu yerda har xil ma'lumotlar yozilgan. Ozgina hammasini emas, ozgina tushuntirib chiqaman va sizlar o'zlaringiz qolganini davom ettiraverasizlar, ya'ni agar yoqqan bo'lsa. Bunaqada boshladik. Tepada ozgina ma'lumot berilgan va mana bu yerda kodlar bor, har xil kodlar shu Surfga qo'shib ishlatiladi. Bunaqada boshladik, ba'zi birlarini tanishib chiqamiz. O'ng tarafda nimaga yozaman? Surf. w. bir sayt ismini yozdim. Bu Unsplash sayti. Bu saytda bepul rasmlar bor, dizaynerlar uchun bepul professional, 100% professional demaydi, havaskorlar siyomka qilgan, olgan rasmlar bor. Bu saytga hozir kiramiz, enter da bosaman. Va sayt ochildi. Ko'ryapsizlar, har saytni ochganimda terminaldan foydalanyapman va ochilgan browser kichkina holatda ochilyapti. Saytni kattalashtiramiz. Ochib kattalashtirgandan keyin ko'ryapsizlar, bu yerda rasmlar turadigan. Bemalol biror bir rasmni olib nima qilishlaring mumkin. O'zlaringa yoqqan rasmni nima qilib, katta formatlarda bo'ladi rasm. Menda bo'lsin, mana har xil formatini ko'rsatib nima qilsang bo'laveradi. Qarochi, mayli, bundan nima qilamiz? Ko'rib oldinglar, endi shu saytga hozir takror kiramiz, bitta narsani ko'rsataman.
Yine çıkıyorum. Control C ile. Bette'deki narsalarda çöntüremen degan edim. Yani hazır bette bundan aldan hazır açken saytımız, resimlerge ait bulgen saytımız de tekrar açamız. Mene bette fonksiyonu işletti. Bu fonksiyonu da işletilirdi. Yani surf yazamız. Minus E. Mene bu E qo'shimchasi images'dan olingan bo'lib, ya'ni qisqartirilmasi, kichkina bilan yozishlik va katta bilan yozish. Agar kichkina bilan yozsangiz, ochgan saytingiz rasmni ko'rsatmaydi, deyapti. Shu w.com. Ochib ko'ramiz o'sha saytni takror. Sayt ochildi. Bitta ham rasmni ko'rsatgan yo'q. Pachti biror bir rasmni ko'rsatgan yo'q. Ko'ryapsizlar. Ya'ni rasm ko'rsatishni o'chirib qo'yishdi haqida gapirgan edi. Qaytamiz. Tushunali bo'ldi. Agar sizni megabaytingiz kamroq bo'lsa, mana shuni qo'llab ochishingiz mumkin. Ya'ni minusingni bosib, nima qilib ochsiz bo'laveradi. Tushunaliga. Yana obichni ochsiz, shunday avtomatikki nima qilaveradi. Tushunali bo'ldi deb o'ylayman. Bu yerda yana boshqa uslublar bor, nimalar bor. Nima qilsangiz bo'laveradi o'zining. Va pastda yana qo'shimcha dan nimalar bor, ma'lumotlar bor. Control anaqa garyachi klavishi dedim. Nimalar bor? Bettdan olib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Lekin mana bu klaviaturadagi mana shu Control G ni bossiz buna bo'ladi, buna bo'ladi deb yozilganlar hammasi ham har bitta operatsion tizimida ishlamasligi mumkin. Windows'da ishlashligi mumkin yo Arch'da ishlashligi mumkin. Meniki misol uchun Ubuntu ga asoslangan Linux Mint ishlataman. Menda ba'zi birlari ishlamayapti. Ba'zi Windows'da menimcha to'liq ishlasa kerak. Hozir bulardan ba'zi birlari bilan tanishib chiqamiz. Yozamiz surf birinchi Linux Mint.com sayt ochildi. Kattalashtiramiz. Bitta narsaga e'tibor beringlar. Har doim ochilganda kichkina oynada kichkina anaqada ochilyapti-ku. Shuni bittada katta ochsa bo'ladi. Buning uchun biz boshqatdan ko'rsatay shuni. Qaytaman. Minus F. Katta qilib mana F harfini kattada qilib nima qilaman va enterni bossam polностью ekranga to'liq ochiladi. Endi ozgina garyachi klavishlar haqida gaplashamiz. Control Shift'ni bosib turib K harfini bossalaring, kalitdagi K ni bossalaring, sahifa yaqinlashadi, ya'ni zoom bo'ladi. J harfini bossalaring, kichkinalashadi, ya'ni Control Shift'ni qo'yib yormagan holatda. Endi mutadillikni yo'qotib qo'yilgandan keyin qanaqa holat dedi o'zi standart. Standart holatga qaytarishlik uchun xuddi shunday Control Shift'ni bosib, K harfini bosilsa, birinchi zavodskoy ustanovkaga qaytarib qo'yadi. Endi biror bir sahifa ochmoqchi bo'lsak, bu sayt emas, boshqa bir sahifa ochmoqchi bo'lsak, Control G va tepada mana bunday panel ochiladi. O'zingiz xohlagan nimani yozishingiz mumkin. Masalan, boshqa sahifaga o'tdim. Boshqa sahifaga o'tganimdan keyin endi yana boshqa narsalarni amaliyot qilib ketaylik. Control F ni bosadigan bo'lsak yoki Control slash ni bosadigan bo'lsak, qidiruv bo'limi ochiladi bizda. Oxtar nimasi? Control F ni bosamiz, o'zimizga kerakli bo'lgan bir qaysi ma'lumotni qidirib turgan bo'lsak, chiqarib beradi. Masalan, Ruby deb yozsak, Ruby degan so'z chiqdi. Qayta Ruby bo'lsa, hammasini belgiladi. Endi bizga qaysinisi, bitta Ruby so'zi ko'p bo'lgandan keyin bizga qaysi so'z kerak bo'lsa, ularda ichidagi qayta qaysinisi kerak bo'lsa, biz Control N ni bosishimizga to'g'ri keladi. Control N ni bosamiz, 2 ga tushadi, 3 ga, mana shuna qilib sekin-sekin pastga tushib ketaveradi. Sizga qaysinisi kerak bo'lsa, Control N nodir so'zidagi ismdagi N harfi. Tushunali bo'ldi. Ozgina bo'lsa ham ma'lumot berdim bu brauzer haqida. Men hozir buni yopaman. Yana bironta aytmagan narsam bo'lsa, bitta hozir yana aytishligim kerak bo'lgan narsalardan biri saytda obnovleniya qilishlik. Bizda F5 ni bosib obnovleniya qilishni o'rganib qolganmiz. Bunda F5 ishladimi bilmayman. Yo'q, ishlamas ekan adashmasam. Bunda Control Shift R reloaded dedimmi? Control Shift R ni bossak sayt obnovleniya bo'ladi. Control P print, ya'ni pechatga berishlik saytni. Shular. Endi qolgan qo'shimcha bu brauzerga oid bo'lgan ma'lumotlarda siz bitta men tugmasini bosib turib, kodini yozib turib, qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bu brauzer haqida. Bitta ko'p narsalar ingliz tilida yozilgan, tarjima qilib nima qilsangiz bo'laveradi.
Xo'p, bugunga mana shu edi. Agar dars emas-u, ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.